Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videoda oddiy bir o'zbek shifokorini Shvetsiyadagi bir kunlik hayot haqida gaplashamiz. Bu videoda nimalar olish mumkin? Videoda eng ko'p so'ralgan savollarga javob bo'lgan time management, qanday qilib vaqtni to'g'ri taqsimlash kerak degan savolga javob olamiz. Va men qanday taqsimlayman kunimni? Vaqtni qanday foydalanaman har kunimdan? Mana shu menga javob olamiz. Bundan tashqari ko'pchilikni xavotirga soladigan Yevropada, G'arbda yashash tufayli odamni ma'naviyatiga, madaniyatiga ta'sir qiladi. Uni turli xil qadriyatlarga ta'sir qiladi. Yevropadagi qadriyatlar uni fikrlashiga yomon ta'sir qiladi degan fikr ko'pchilikda uyg'ongan. Bu videoda mana shunday salbiy omillar meni hayotimda qanchalik bor ekanligi haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumot olasizlar. Qani ketdik. İşke. İşke Düşanbı, haftanın yayın günü. Haftanın birinci günü. Birinci günü. İşi başlaydık. İşi başlaydık. İş hayırdı? Hambar mı üstelikte? Hazır saat 7.20, 7.28'deki bozgi çıkışımız gerek. Turadigan joyimdan, turadigan joyim bilan stansiyaning orasidagi yo'l taxminan 6-6.5 minutlik yo'l. 7.28'ga chiqqan poyezdimiz 26 minut yuradi. 7.54 da keyingi manzil stansiyadamiz. Keyingi manzil stansiyadan ishxonagacha boradigan joy 4 minut davom etadi. 7.58 da ishxonadamiz. Stokgolmdaman hozir. Bu qanaqa ishxona deyiladigan bo'lsa, ko'pchilik biladi, men Shvetsiyadan Norvegiyaga ko'chib ketish arafasidaman. Chunki Norvegiyadan ish Norvegiyaga ishga kirdim, Norvegiyadan ish topdim. Ko'chib ketish bu birinchi davlatdan ikkinchi davlatga ko'chib o'tish oson jarayon bo'lmagani uchun orada bir necha oy vaqt kerak bo'ladi. Chunki bu yerdagi ishlarni tugatib, u yoqdan uy top, u yoqqa ko'ch va hokazo. Shunda orada 2-3 oy vaqt bor. Mana shu vaqtni bekor ketkizmay degan maqsadda bir kichik ko'z klinikasiga konsultant bo'lib ishga kirganman. Vaqtinchalikka. Bir necha haftaga xolos. Ana shu joyda ishlayapman. Hozirgi shaharimiz, hozir turgan shaharimiz Södertälje deb nomlanadi. Södertälje bu Stokgolm tashqarisidagi kichikroq shaharroq shaharcha desam bo'ladi. Bu yerda turk aholi qiziq narsa shuki 90-chi yillardagi Iroq urushida Saddam Husayn paytidagi urushlarda qochib kelgan juda ham ko'p iroqliklar, undan keyingi suriyaliklar mana shu yerda joylashgan. Tashqarida tub shved aholisidan ko'ra iroqlik odamlar yoki kelib chiqishi Iroqdan yoki O'rta Sharqdan bo'lgan insonlarni ko'proq ko'rasiz. Ba'zi holatlarda shunday fikr bo'ladiki, shunaqa ta'sirot bo'ladiki, bu yerda shvedchadan ko'ra ko'proq arabcha ko'proq gapirishadi degan fikr bor. Keladigan bemorlarimni ham aksar qismi arab tilida gapiradiganlar. Shunday qilib ishni boshlab oldik. Bugungi bemorlar soni taxminan 25 ta. Ish haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, ish qanday tashkil qilinganligi haqida. Ikkita shifokor ishlayapmiz. Biri Yunon millatiga mansub bo'lgan Georgios degan hamkasbim va ikkinchisi men yordamchim ismi Odil, ya'ni Adil, kelib chiqishi Suriyadan. Aslida oftalmolog, lekin yoshi katta bo'lgani uchun tilda ozgina muammosi bo'lgani uchun bu yerda litsenziya olmaganda hozir vrach yordamchisi bo'lib ishlayapti. Undan tashqari bir optometristimiz bor. U ismi Maryam. Uni ham kelib chiqishi tagi Iroqdan adashmasam. U ham yordam beradi bizga bugun, ya'ni bemorlar bilan bevosita klinik tekshiruvlar bilan 4 kishi ishlayapmiz. Bir kişi reception'da oturupdi. Tahminen ikkalamiz uchun 50 tacha bemor bor. Undan tashqari 10 ta 15 ta diabet kontrol bor. 5 kişi bugün
65 ta atrofida bemor ko'rishimiz kerak. Hech qanaqa operatsiya yo'q. Faqatgina oddiy qabul xolos. Ish qanday tashkil qilingan? Menda har 15 yoki 20 minutda bitta bemor qo'yilgan. Bemor keladi, reseptionga boradi, o'zini registratsiya qiladi, kelganligini aytadi va uni yordamchi Odil yoki Maryam oladi, tekshiradi, menga tayyorlaydi va tayyorlanganligi bemor tayyor, hamma tekshiruvdan o'tganligi meni kompyuterimda ko'rinadi. Kompyuterimni ko'rib, ocha bemorni chaqirib kelib, men bu yerda bemor o'tiraman bu yerda. Men tekshiraman, bemorga qanday tekshiraman, qanday yondashishim haqida, nimalar qilishim haqida video qo'yganman, ularni ko'rishingiz mumkin. Men bilan suhbati taxminan 10 minut atrofida bo'ladi bemorni. Shundan keyin ketadi, ikkinchi bemorni olaman. Juda ham xotirjam, shoshilishsiz, stresssiz bitta bemor bo'ladigan kun bugungi kun. Bu yerdagi bemorlar diagnostikasi u darajada qiyin bo'lgan diagnostika emas. Oddiy kundalik holatdagi ko'z kasalliklari. Ya'ni ko'p vaqt olmaydigan, ko'p resurslar talab qilmaydigan bemorlar, lekin shunday bo'lsa ham ko'p resurs talab qilmaydiganim bu 5 ta, 6 ta, 7 ta tekshiruvdan o'tadi. Shunaqa. Xuddi shu tempda soat 12 gacha davom etamiz. 12 dan 1 gacha tushlik, 1 dan keyin yana 4 gacha bemorlar bilan davom etamiz. Hozir bemor bilan ishlaymizda 12 da ko'rishguncha. Kuni birinchi yarmi o'tdi, 12 gacha bo'lgan bemorlarni hammasini ko'rib bo'ldik. Soat 12:20 bo'ldi. Hozir endi tushlik vaqti. Tushlik vaqtida o'tirib, keyingi chiqadigan bu podkastni montaj qilamiz. Bir vaqt o'zi ham ovqat yeb montaj qilamiz. Keyingi tushdan keyingi bemor soat 1 da keladi. Bu degani taxminan 1:15 gacha meni vaqtim bor. Tushlik tugadi, qorin to'q, kayfiyat yaxshi. Kofe. Ajoyib. Reja bitdan keyingi bemorlarni ko'rish. Taxminan 10 tacha bemor qoldi. Ko'ramiz. Juda ham birinchi kunni birinchi yarmi yaxshi effektivli o'tdi. Tushlik vaqtida o'tirib shu yerda ovqatlanish jarayonida aytib o'tganimdek ozgina video montaj bilan shug'ullandim. E-maillarga javob berdim. Bir akamiz bilan kelishdim telefonlashishga. 2-3 kundan beri telefonlashib gaplasha olmayapmiz. Soat taxminan 4 dan keyin, yani ishdan chiqqandan keyin yo'lda ketish vaqtida gaplashib ketishdi. Reja qildim. Chunki hozir gaplashadigan bo'lsam bemorlarda vaqt ketadi, kutib qolishadi. Uyga borgandan keyin telefon olib gaplashadigan bo'lsam, uydagilarda vaqt ketadi. Bolamda yoki oilamda desam bo'ladi. Haqqi deymizmi? Shuning uchun yo'lda ketishda gaplashib ketishga rejalashtirdik. Endi o'tirib ishlaymiz bemorlar bilan. Samarali bo'lyapti, yomon emas. Oddiy shifokorni, oddiy kuni. To'rda ko'rishguncha. Soat 4:25 bemorlar tugadi. İş bugünkü günge iş tugadi. Hammasi yaxshi bo'ldi, muammo yo'q. Har kungidek samarali ish. Yaxshi kun o'tdi. Aytib o'tganimdek, hozir ketyapman, telefon qiladigan ishlar bor, telefon qilamiz. Keyin uyga boriladi. Taxminan 5 larda uydaman. 5 ta farzandim bog'chadan keladi. 5 dan 8 gacha uy uchun vaqt ajratilgan. Bu degani farzandimga, oilamga vaqt ajratish, ovqat yeyish birga, kitob o'qish, cho'miltirish va hokazo ishlar. Bola odatda soat 8 da o'qiydi. Bunga ba'zan men yordam beraman, ba'zan oldinim yordam beradi. Uxlagandan keyin soat 8:30 da meni Zoom uchrashuvim bor. Ilmiy ish bo'yicha, hamkorlik bo'yicha. Keyin undan keyin 8:30-9:00 9:00 keyin yana bitta Zoom uchrashuv bor. U uchrashuv Yevropadagi, Shimoliy Yevropadagi oftalmologlar uchun dars tayyorlayapmiz hozir. Quruq ko'z sindromini diagnostikasi
davolash va hokazo bo'yicha oftalmologlar uchun ana shuni men leksiya o'qiyman. Ana shunga tayyorgarlikni rejalashtirish bo'yicha ertaga kechki payt ishdan keyin ana shu leksiyani yaqinda biz yozamiz. Hozir. Safi, yo'ra, absolyutno. Demak, ertaga betdan keyin, ya'ni ishdan keyin yozamiz shuni. Martda oxirlarida onlayn chiqadi. O'zlarini portali bor o'shanda. Xulosa shunaqa. Bugun 9:30 10:00 tugaydigan bo'lsa u, keyin 11, 11:30 gacha kitob o'qib, nimadir qilishim kerak bo'ladi uydagi. Xulosa televizor yo'q, televizor ko'rmayman. Bundan xabaringlar bor. Qanaqadir dam olishga yoki nimadir o'rganishga sarflayman. Vaqtni nima qilishni bilmayman hozir, lekin har qalay taxminan 1,5 soatcha vaqt bor. Ertaga yana ish. Shunaqa gaplar. So no rush with that. And of course, if there's lots of activity, you know, people sending in questions, then soat 2:00 11 bo'ldi. Menimcha bugungi kunga yakun yasasak bo'ladi. Zoom uchrashuvlardan keyin, kelishilgan prezentatsiyalardan keyin videoni montajini tugatib qo'yishni to'g'ri deb bildimda, biroq oxiriga yetkazib qo'yadim. Hozir tugatdim. Video montaji tugadi. Xudo xolasa foydasi tegadigan podcast bo'ldi. Ertagalik kun muhim kun. Albatta bemorlar bo'lgani uchun ham muhim, har bir kun muhim. Bundan tashqari Shimoliy Yevropadagi oftalmologlar uchun dars bor. Ana shu darsga bir qismiga men javobgarman. O'shani prezentatsiyasini qilishim kerak. Ertaga soat 4 da Zoom orqali shu narsani yozuv bo'lib o'tadi. O'shanga tayyorlanish kerak bo'ladi. Ertagalik qiladigan ish ertaman turib prezentatsiyani o'rganish, keyin tushlik paytida o'rganish. Bemorlar tugagandan keyin soat 4 da prezentatsiyani qilib tugatish. Xullas, bugungi kunda umumiy oladigan bo'lsak, ertaman turib dush, bir chashka kofe, yo'lda ketish davomida o'qib ketish, soat 8 dan boshlab bemorlar qabul qilinishi, 8-12 gacha to'liq to'xtovsiz, tanaffussiz qabul qilish, 12 dan 1 gacha tushlik vaqtida tushlik yeyish bilan birgalikda video montaj qilish, soat 1 dan 4 gacha bemorlarning qabuli, 4 dan 4:30 gacha yo'lda kelayotgan holatda telefonda rejalashtirilgan holatda gaplashish, uyga kelgandan keyin uyda oila bilan vaqt ajratish, onam bilan gaplashish har kunga bo'ladigan qilishim shart bo'lgan ishlardan bittasi. Yarim soatdan ko'proq muddat davomida undan keyin ovqatlanish, bolamni uxlatishga, kitob o'qib berishga yordam qildim bugun. Keyin turib ikkita Zoom meeting, yarim soatdan taxminan, undan keyin videoni oxiriga o'sha podkastdan montaj qilish bo'ldi. Bugungi kun samarali yoki samaraliroq o'tdi deb aytish mumkin. Time management bo'yicha savol beradigan odamlar mana shu videodan xulosa qilishlari mumkin qaysidir ma'noda. Balki foydasi tegar. Hammaga muvaffaqiyat tilayman, salomatlik tilayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.